Bugun 23 noyabr. Ikkitalab. Qalmoni otmasdan turib uryapti. Voh, darli mana. Otmasdan turib uryapti qalmoni. Ketdimi? Qalmoni otmasdan turib. Ayt. Tog'a, urishini qarang buni. Demakamda juvabchi. Bo'shashtirib yubordi. Hozir tortib qo'yamiz yana qarang qilib. Tortyapti buni ham. Krasniy perkada. Ayt.